Yana bir bora assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun Oltiariq tumani Bo'yvoqliq qishlog'idamiz va yana bir mehribon onajonimizning tug'ilgan kunlari. Biz ular tabriklaymiz. Qani chiroyli qo'shiqlar. Marhamat. Onam kesen men deyma. Balam kesen men deyma. Xoni yomon men deyma. Adam bo'laman. Jonu jahonim mening. Gül Reyhanım benim, sonu bayatman demen, tamam bulamam. Başkaça, bunda yaşamış başkaça. Siz dualar kılsanız, Ahmet güler başkaça. Anam kesen ben deme, balam kesen ben deme. Halı yaman ben deme, adam bulamam. Canı cehanım mini. Gülü Reyhanım benim, sonu var ya ben demen, tamam bulamam. Yana bir bora assalomu alaykum hurmatli aziz yurtdoshlar. Davlatim otam, jannatim onam ko'rsatuvi davom etar ekanmiz. Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Bo'rvoqliq qishlog'idamiz va bugun baxtli kunini nishonlab turgan oiladamiz, baxtli onlar, baxtli kunlar muborak bo'lsin. Sultan bo'yaki yaxshilik kunlar muborak bo'lsin. Sanobarxon ona tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. O'zi hali Rishtondagi oq yer palinkasiga bormoqchi edik. Endi uyga kelaveraylik dedi burilib. Qarasa bugun endi dam olish kuni, karotga deng dedi-ku. Shuning uchun ishdan biz borganimizda ketib qolsinlar bu tomonga. Yaxshilik kunlar muborak bo'lsin. Bugun xudo xolasi erta tongdan maqsad qilganmiz sizni kayfiyatingizni ko'tarish uchun. O'g'il qizlaringiz baxtingizga omon bo'lsin. Mana nur yo'ldoshingiz bilan birgalikda farzandlaringiz rohatini birgalikda ko'rib yashash nasib qilsin. Farzandlaring juda ham baxtli chunki otasi, onasi yonida turibdi. Bu eng katta davlatlari. Ruxsat bersangiz bir chiroyli bir tabrik so'zlar bor. Bugun nafaqat mana shu yerdagi, safardagi farzandlarni nomidan ham tabriklamoqchiman. O'zi otaga, onaga tilaklar bildirish eng maroqli ishlardan biri. Mehribonim, onajonim, umringiz uzoq bo'lsin. Dadajon, baxtimizga sog' bo'ling.
Dedem uzun yıllar dorixonada ishladi. Bizni halol mehnat qilib halol boqishdi. Onam 30 yildan beri laborant bo'lib ishlaydi. Otajonim, onajonim, sizlar bilan biz faxrlanamiz. Bolalarim o'ksib qolmasin. Do'stlaridan, tengdoshlaridan yonida o'ksib qolmasin deb, hech kimdan kam bo'lmasin deb tinim bilmay mehnat qildilaring. Doimo baxtimizga sog' bo'linglar. Sizlar dunyodagi eng mehribon, oqko'ngil ota onasizlar. Ota bo'lgandan keyin otani, ona bo'lgandan keyin onani qadrini yanada bildik, yanada chuqurroq tushundik. Otajonim, bugungi xursandchilik kun, onajonim, bugungi baxtli kunlar muborak bo'lsin. Ilohim, doimo baxtimizga sog' bo'ling. Gohida bolalik qilib, gohida erkalik qilib, gohida sho'xlik qilib bilib-bilmay ranjitgan bo'lsak, biz sizlardan uzr so'ramoqchimiz. Bizi kechiringlar. Sizlarni juda ham yaxshi ko'ramiz. Alloh yana qayta tug'ilish imkonini berganda biz sizlardek ota-onani farzand bo'lishni yana juda xohlardik. Borlaringga shukr, sizlarni yaxshi ko'ramiz deb chiroyli tilaklarni bizga mana shunday qilib yo'llagan va mana shu yerga kelishimizga sababchi bo'lgan Dada Mashrafjon nomidan, Ulug'bekjon nomidan, Sohibaxon, kuyovlaringiz Jo'rabek nomidan, kelinlaringiz Muhayyoxon nomidan, nabiralar nomidan, mana bizni tinglab turgan yaqinlar, mana shu oilaning yaqinlari bizni ta'sirida ko'rib turishibdi. Ular nomlaridan, hamma mehmonlar nomidan, qudalar, sizlarni ham nomlaringizdan tabriklab qo'yibman, ularga ham yaqinda borgandik. Baxtli kunlar muborak bo'lsin. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Baxtlaringizga farzandlaringiz sog' bo'lsin. Ota-onani Baxtli kuni qaysi kun? Siz shu farzandini baxtli kunlarini ko'rish, ko'rgan kuni ota-ona baxtli bo'lgan kun. Shu sizlar Xudo tomonidan shunaqangi bir ota-onaga bir mehr berilar ekanki, biz yosh ekanmiz, hammamiz tushunmas ekanmiz. Shu dasturxon atrofida o'tirgan bo'lsak, 5 kishi o'tirgan bo'lsa, 4 kishi yo'qot kelib qolsa, birinchi bo'lib ota yoki ona men to'ydim deydi. Qonni to'qagan otamda, onamda deb biz ovqat yeyar ekanmiz. Bilmaskanmizki, shu bolasini mazza qilib ovqat yeyib turganini ko'rib, ota-ona ovqat yetmay qolmasin deb to'ydim deyar ekan. Bularni kech bilar ekanmiz. Bu bitta elementlardan biri. Kerak bo'lsa, qo'llaringiz mehnatdan qado bo'lgan aka. Kerak bo'lsa, farzandlarim deb kimlargadir yalangansiz, kimlardandir kechalari kecha, kunduzni men ishlagansiz. Onajon, sochlaringizga bizni deb oq tushgan, yuzlaringizga ajin tushgan, bolalarim yaxshi yesin, hech kimdan kam bo'lib qolmasin deb mehnat qilgansizlar. Qarsigingizlar bo'lsin, bugungi shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Bugun umr yo'ldoshingizga sizdan tabriklarni eshitaylik. Umri uzoq bo'lsin. Boshi toshdan bo'lsin. Dard ko'rmasin. Faqat tilagim shu. Sağ olun. Merhamet. Kattalar sizlerden eşittiramız. Yatkan mehnatları rohatka çıksın. Boyları gelip hammaları yakşılık günlerde, köylerde hammaları numar bözün. Kızmatta böyle elik biz. Şu apamda umurları uzak olsun. Şu paçam bile şuna kadar. Bolalari umra hajlarga jo'natsin, shunaqa xursandchilik bilan kutib olaylik. Ikkovlari doim xursandchilik bilan yurishsin. Umrlari uzoq bo'lsin opam jonimda. Salomat bo'linglar. Hozir safardagilar aloqaga chiqyapti. Bugun Xudo xolasa ulardan tabriklarni eshitamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat chiqsin. Marhamat, mehribon onajonlaringga, otalaringga tilaklarni eshitamiz. Onajonim, mehribonim, sizni yaxshi ko'raman. Tavallud kuningizdan kunlaringiz bilan Xudoim 100 yoshlarga kiring. Bizni bolalarimizni baxtiga doim sog'-salomat yuring. Davolasizlar, didor ko'rish nasib etsin. Dadajon, sizni ham yaxshi ko'raman. Hammalaring boringlaringga shukr. Qindoshlar, xolam, hammalaringni yaxshi ko'raman. Xudoga tez kunda borib ko'rish nasib etsin. Onajon, tavallud kuningiz bilan. Yoshlarga kiring. Baxtimga doim sog'-omon bo'ling. Hali ko'p ko'p tug'ilgan kunlaringizni nishonlashib turgan nasib etsin. Nasib yorasin. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat yaxshi tilaklaringiz uchun.
otaga, onaga qancha yaxshi tilaklar bildirsa yaxshi. Farzandlaringizga boshqacha bo'ladi, baribir yuragidan chiqadi. O'zim mana kecha dadamni tug'ilgan kuningiz, o'zim boshlovchi bo'lsam ham gap kelmadi. Maza qilib yig'lab oldim. Ota-onaga tabrik bildirish, shu ikki ovozim bo'lsa ham, dada, aya, sizni yaxshi ko'raman desa odam shundan yuraklar maza qiladi. Ota-onaga million-millionlik sovg'a kerak emas. Bir quchoq chiroyli gul, ikki ovozim shirin so'z otani, onani ko'nglini tog'dek ko'taradi. Assalomu alaykum, tabrigingizni yozib olamiz, hamma eshityapti. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum, oyijon, dadajon, men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman va sog'indim. Kechirasizlar o'zim. Qattimizga yuziga kiring. Hech qayeringiz og'rimasin, hech ham dard chekmang. Tabriklayman, ilohim baxtimizga sog' salomat, hamisha dadam bilan xursandchilikda kulib yurishingizni Allohimdan so'rab qolaman. Siz juda ham yaxshi ko'ramiz, oyijon. Kelinglar. Salomat bo'ling, rahmat, sog' bo'ling. Rahmat sizlarga. Rahmat. Mana safarda turib e'tibordan chetda qoldirmasdan, unutmasdan yurganlaring uchun rahmat. Xudo xolasa qush uyasida ko'rganini qiladiydi. Yillar kelib, xudo xolasa farzandlaring bundan ham chiroyli qilib sizlarni ham e'tirof qilsin. Rahmat. Ilohim aytganingizga rahmat sizlarga. Sog' bo'ling. Ana endi o'zingizdan ham eshitamiz sizlarglarni. Dadam bilan ayamni shu kunlardan tabriklayman, onajonim. Doim Kim kasal bo'lmaydi. Chunki siz kasal bo'lsangiz, sizni yugurib kelib xabar olayotgan qizlaringiz ko'p emas. Aka-ukalarim bilan shu tanamlarni xursand qilish uchun juda ham harakat qildik, surpriz qilmoqchi bo'ldik. Menimcha surpriz qildik. Juda ham xursand qildik dadamga. Bu safar Kabatullohni sunisini sizga Sovg'agan bo'lsak, xudo xolasa aka-ukam kelsa keyingi yilga shukrlar sizni ilm kabatullohni o'ziga olib nasib qilsin. Aka-ukam, xo'jayinim nomlarida sizlarni tabriklayman. Harakat qildingizlarni xursand qilish uchun iloyim. Sog' bo'ling. Mana qurilish boshladingiz. Aka-ukam mana ishlab sizlarga uyqu berishyapti. Ilm bitsin, shu uylarda kelinlarni olinglar. Ko'payishib, shetda tinch. Xursandchilikda yashash nasib qilsin, shu uylar o'zlaringa buyursin, umrlaring uzoq bo'lsin. Doim bizni baxtimizga, mana shu nevaralaringizni baxtiga hech qachon siz og'rinmang, kasal bo'lmang. Juda ham ta'sirlandim. Dadajon, sizni yaxshi ko'ramiz, oyijon, sizni yaxshi ko'ramiz. Hech qachon kasal bo'lmanglar, dadajon, oyijon, hech qachon kasal bo'lmanglar. Bu bizni baxtimiz. Sizlar sog'-salomat bo'linglar, mana buvimlar, xolamlar, hamma jiyanlarim kelishdi. Amunlarga rahmat. Oyjon, sizni yana tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Assalomu alaykum. Shu dargohga xush kelibsizlar. Men Sanobar opamga uzoq umr tilayman, sog'-salomatlik tilayman. Iloyim shu ishlarni tashkil qilgan qizlariga, o'g'illariga uzoq umr tilayman. Iloyim shu Sanobar opam shu mahallamizning eng yaxshi ayollardan biri. Bulardan ishlari, mehnatlari tegmagan, uylari qolmagan. Iloyim doim bizga bosh bo'lib yuraversin. Men bularni opam deb bilganman. Umrlari uzoq bo'lsin, iloyim. Assalomu alaykum. Kelganlarga rahmat. Qancha mana opam xursandchiligi bizni xursandchiligimiz. Endi chicha kech qoppa. Sizni tabriklayman, opajonim. Umringiz uzun bo'lsin, rizqingiz ulug' bo'lsin. Biz baxtimizga doimo sog'-salomat. O'ynab kulib doimo yonimizda bo'linglar. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Rahmat sizlarga ham shunchalik hurmat qilib kelibsizlar. Bu Sanobarxon mana yuzga kirsin iloyim, tani joni sog' bo'lsin. Mahallada hammamizga bu skorpomish. Qaysi birimiz kasal bo'lsak darrov yetib boradi. Rahmat, hech qayeri og'rimasin. Sultonboy bilan ikkalasi mana uylarni bityapti, kelinlarni olib, endi hajlarga borsin. Tani jonlaring sog' bo'lsin, xo'sha qaringlar iloyim. Kayfiyatlar qalay bo'ldi, zo'rmi? Zo'r, zo'r. Mana bizni Rishton tumani poliklinikasida ishlayotgan hurmatli onajonimiz hamkasblar, o'zi bugun bormoqchi edi sizlarni oldilaringizda. Xudo xolasa chiroyli bir bayram qilib, konsert qilib, chiroyli qo'shiqlarni qo'yib sizlarni yo'qlamoqchi edi. Bugun shanbaning hisobiga vaqtliroq ishdan javob bo'lib qoldi.
Sizler nomlari inanın bana hazır tabriklap koyama. Hamkasblar nomdan aman bulayla bana şu videonu görürsün elbette. Xudo xolasa yeni qaytadan tug'ilgan kunda nishonlarasizlar. Kayfiyatlar zo'r bo'ldimi? Zo'r, rahmat, kutilmagan. Rahmat, xursand bo'ldim farzandlarimga ham, hamma yaqinlarimga. Minnatdorman, rahmat, kutmagandim. Hech ham bunaqa bo'lmagan tug'ilgan kunim. Birinchi marta. Ertalabdan beri harakat qilishyapti farzandlaring. Unaqa qilamiz, etga borib chiroyli qilamiz. Oxirgi variant xotirjam uyda qilamiz, xudo xolasa deydi. Rahmat, rahmat sizlarga ham. Juda xursandman. Hozir hayajondaman, gapira olmayapman. Sağ bo'ling, har doim mana akamam, siz ham xalq xizmatdasizlar, ilohim hech qachon charchamang. Onaga bir quchoq chiroyli gul ko'nglini tog'dek ko'tarib, bugungi mana shu 2-noyabr sanasi hech qachon esdan chiqmaydi. Bir quchoq chiroyli gul yetadi, bo'ldi. Endi mana shu safarda ko'rib turgan hammasini gulni berib turing qizingizga, bir duo qiling. Onani duosi o'rni boshqa, otani duosi o'rni boshqa. Bitta savolim bor, farzandlardan rozimisiz? Albatta roziman, hammasidan roziman. Farzand bo'lar, shunchalik bo'lar. Qanaqa tarbiya bergan bo'lsam, mevasini ko'ryapman, rohatini ko'ryapman. Juda ham xursandman, minnatdorman farzandlarimdan. Hammasini yaxshi ko'raman. Hammasi bir-biridan mehribon, yaxshi bolalarim, o'g'illarim ham, qizim ham. Hammalariga rahmat. Duo qiling, ko'rib turganlar, safardagilar. Ilohi amin. Hamma farzandlarimni, yaqinlarimni, turmush o'rtog'imni, ota-onamni, qaynonam, ukalarimni, singillarimni hammasini tani joni sog' bo'lsin. Umri uzoq bo'lsin. Shunaqa xursandchilik kunlarimda doimo yonimda bo'lsin. Hammasini omadini bersin ilohim. Tilagim shu. Salomat bo'ling. Don't miss and that's all, yeah.